Assalomu alaykum, hurmatli muxlislar. Bugun 7-yanvar, haftani chorshanba kuni, 2026-yil. Boboshbek bozoridan ko'rsatamiz. Bozorni manzili Farg'ona viloyati, Uchko'prik tumani, Boboshbek qishlog'ida joylashgan. Haftani chorshanba, yakshanba kunlari bu bozor bo'ladi. Ertalab 6da boshlanib, kunduzi 11 gacha bozor bo'ladi. O'sha boshqa viloyatlarga ham yuklar ketyapti shu joydan: Samarqand, Urgutiga, Xorazmga, Buxoroga. Qayerga ketyapti bu yuklar? Qayerga ketyapti yuklar? Xorazmga ketyapti ekan. Yaxshi. Ha, ichkaridan ko'rsatamiz. Bozorga vaqtliroq kelaverasizlar. Assalomu alaykum, hurmatli muxlislar. Bugun 7-yanvar, haftani chorshanba kuni, 2026-yil. Boboshbek bozoridan ko'rsatyapmiz. Xo'p. Siz bu ro'mollaringiz nechi puldan deyapsiz, aka? Donaga 28, pachkaga 25. Donaga 28 ming so'm, pachkaga 25 ming. 25 ming so'm. Mana bu yonidan olib qo'yiladi rasvetkalar. Mana rasvetkalari har xil. Xo'p. Bular nechi pul ekan bunalar? Yuvaladiganlarmi? Bularimiz 16 ming. 16 ming so'mdan aka. Qani, kattaligini ko'rsating, aka, kattaligini. Hajmi qanchalik buni? Metri nechiga nechi? 12 chorak deydi. 12 choragli ro'mol ekan. Bu nechi pul? Bular 16 ming. 16 ming so'm pachkagami, donagami? Pachkaga. Pachkaga. Donaga nechi pul? 18 ming so'm donaga. Bular nechi pul manolari? Aka, 19 ming. Ha. Mana ular 17 mingdan dvoykalar. Bunisi 19 ming so'm. Dvoykalar. Ha. Dvoykalar 17 ming, dvoykasi 16 ming, 15 ming, 13 ming. Zo'r. Ishtonchalarchi? Ishtonchalar 16 mingdan. 16 ming so'mdan. Yaxshi. Telefon nomeringiz nechi? 99lik Nomerlari 99lik 632 632 29 29 93. Mana bular 93. 25 mingdan. Bular 25 ming so'mdan ekan. Pachkaga 20 qilib beramiz ko'p olganga. Zo'r. Olib qo'yib turasizlar. Xo'p, bular 100 mingga 3 tadan ekan, mana, hurmatli muxlislar. Tayinlab kelibdi ekan. Donaga ham sotyapsizmi, donaga? 35 ming dona. Donaga 35 ming so'mdan necha yoshga tushadi bular? Qayda Doniyor jonim? Voy, sizni Doniyorim. 3 yosh, 4 yoshga tushar ekan bular. Telefon nomer bormi buni oladiganlarga? Telefon nomeringiz bormi? Ha. Nechalik? Bo'pti, gaplashamiz, olib qo'yinglar gaz kelsa. Telefon qilib yuboring. Telefon nomeringizni ayting hali. 91lik 91lik 203 203 34 34 36 36 ga aloqaga chiqasizlar. Mana shu mahsulotlar kerak bo'lsa. Xo'p, bu joyda shu yosh bolachalarga kiyimlar ekan, anaqa ishtoncha, shu komplektlar. Nech pul ekan bu maykalaringiz? Xo'p. Xo'p. Nech pul ekan bu? 25 ming so'mdan, a? Bularchi? 20 ming so'm. Buchi? 35 ming so'm. Telefon nomeringiz nechi? 91lik 050 necha? 1542. Qattiq aytingda, bo'pti. Bu ham siznikimi? Nech pul bu? Bu ham 10 ming so'm ekan mana. Vadalaskachi? Vadalaska 10 ming ekan. 10 ming so'mdan mana vadalaska. Birinchi, ikkinchi sinf. Pachkaga ekan bu. Donagachi? Donaga Bunisi ham shunaqami? Ha, bular ham 10 ming. Ikkitasiga 5 ming so'm. Zo'r. Pachkaga ikkitasi 25 ming so'm ekan. Telefon nomeringiz nechi? 90lik 90lik 565 26 55. 26 55 ga aloqaga chiqaverasizlar, a? Mana endi narxlar so'raymiz. Xo'p, bu yerda chaqaloqlarning mahsulotlari ekan, shu nimasi, kiyimlari. Nech pul bu ishtonchalar? Ishtoncha 5 ming. Ishtonchalar 5 ming so'mdan, maykalarchi? Razmeriga qarab 4 mingdan 7,5 minggacha bor aka. Xo'p, 4 mingdan 7,5 ming so'mgacha bor ekan. Razmeriga qarab. Razmeriga qarab. Bularchi? Bular 20 ming. Bular 20 ming so'm ekan. Jimpir ishtonchalar. 30 ming. 25 mingligi bor ekan, 30 mingligi bor ekan. Mana sumkadagilar nima shu? Salafan unaqa pachkadagilar. Tepasi, mana ishtonchani tepasi. Chaqaloqlarga tushadi bu. Aha. Bular nechi pul mana harbiy nima? Военный larimiz 35. 35 ming tepa past, shapkasi ham bormi? Ha, shapkasi ham bor. Yaxshi. Bu kampirliklarchi? Bunisi 30 ming so'm ekan. 1 yoshgacha tushaverar ekan. Bunisi nechi pul? Bu ham 30 ming so'm ekan, narxi bir xil. Telefon nomeringiz nechi? Va bular telefon nomer berishmas ekan. Joylari mana Boboshbek bozoriga kelganlaringda qaranglar, mana u Mufiz degan do'kon bor, shunga yaqinroq joyda turishadi. Mana Boboshbek bozori bugun 7-yanvar, haftani chorshanba kuni 2026-yil. Havo sovuqligi uchun sotuvchilarni ayrimlari vaqtli ketib ham qolishgan, keyin hop, o'sha ba'zilari chiqqan ham yo'q. Bozorga vaqtliroq kelaverasizlar. Mana Mufiz degan do'konda ham yosh bolalarni shu chiroyli sifatli kiyimlar sotiladi. Hayitmurod, hormang endi. Alaykum assalom. Xo'p, bu sizda nechi pul edi? Komplektlariz nechi puldan boshlab nechi pulgacha? 25 mingdan. Ha, 25 ming so'mdan boshlanadi, 40 ming so'mgacha ekan. Shu komplekt kiyimlar yosh bolalarki necha yoshdan necha yoshgacha? 2 yoshdan 4 yoshga qadar bo'lgan bolachalarga tushadigan razmerdagi kiyimlar. Telefon nomeringiz 91 91lik 201 201 12 07 02 ha 02 27 ekan. Aloqaga chiqaverasizlar. Do'konni eslab qo'yinglar, mana telefon nomerlari.